Boliviya termasini mag'lub etgan O'zbekiston milliy terma jamoasi 28 mart kuni Venesuelaga qarshi navbatdagi nazorat bahsida maydonga tushadi. Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz Futbol Mira kanali. Yigitlar, video like tugmasini bosing, ekranni kattalashtirib oling. Bugun dasturimiz boshlandi. 28 mart sanasida O'zbekiston milliy terma jamoasi navbatdagi nazorat bahsida Venesuelaga qarshi maydonga tushadi. Kuni kecha esa O'zbekiston termasi Boliviyani 1-0 hisobda mag'lub etgandi. Undan oldingi nazorat bahslarida esa O'zbekiston milliy terma jamoasi Kamerun termasi va Qozog'iston termasini 2-0 hisobdan mag'lub etishgandi. Kostarika termasidan esa 1-2 hisobda mag'lub bo'lishgan, Rossiya terma jamoasi bilan esa 0-0 hisobda durang o'ynashgandi. Sirashevkatan O'zbekiston milliy terma jamoasiga bosh murabbiy bo'lgandan beri O'zbekiston milliy terma jamoasi 15 marotaba o'rtoqlik o'yinda maydonga tushdi. Ulardan 10 tasida g'alaba qozonishgan, 5 marotaba esa mag'lubiyat va duranglar bilan iborat. Shu qatorda Shvetsiya, Iordaniya, Gruziya va Kosta-Rika terma jamoalaridan mag'lubiyat ko'rsagan, Rossiya terma jamoasi bilan esa 0-0 hisobda durang o'ynagan yuqorida aytib o'tganimizdek. Qolgan 10 bahsda g'alaba qozonishgan. Sirish Shokatans boshchiligidagi terma jamoamizni nazorat bahsidagi natijalari hozircha qoniqarli desa ham bo'ladi. Rasmiy o'yinlarda ham qoniqarli natijalar qayd etishga umid bildiramiz. Ma'lumot uchun Venesuela O'zbekiston o'yini chempionat asosiy ma'lumotiga ko'ra 28 mart sanasi Toshkent vaqti bilan soat 23:50 da boshlanadi. Ushbu uchrashuvni esa Sport TV kanali jonli efirda olib beradi. Musofirdagi yurtdoshlarimiz uchun esa jonli efir silkasini kommentariyada qoldiramiz. Yigitlar, videoga like tugmasini bosish orqali qilayotgan mehnatimizni baholab qo'ying. Agar kanalimizga ham obuna bo'lib qo'ysangiz, bizning navbatdagi dasturlarimizni o'tkazib yubormaysiz. O'zbek futboliga doir eng so'nggi xabarlar bizning kanalda. Tomosha qilayotganingiz esa Futbol Mira kanali. Yigitlar, bizning bugungi dasturimiz yakunlandi. Navbatdagi dasturimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.